birodarlar bilan, do'stlar bilan uchrashishlik Shiryapti endi hoji aka. ham andoqdir surib tashlaydigan narsa. Ko'ngilingizga yoqqan, qalbingizga o'tirgan, siz yaxshi ko'rgan birodarlar kelsa bilasizmi? Kayfiyatingiz darrov ko'tariladi. Haligilarda ko'rganda yuzingizga tabassum yuguradi. Endi kasal bo'lib turgan paytingizda kelib ziyorat qilsa-chi? Kasal bo'lib yuragingizga hech narsa sig'may turgan paytda kelsa-chi? Yozilyapsiz. Shunaqa do'stlarki, bola chaqangiz bilan o'tirsa unaqa Yoshligida cho'pdan ot qilib minib yurgan bolalar. mansabdor odamdirsiz. Ehtimol puldordirsiz, ehtimol bir falonchidirsiz. O'zingizni haqiqiy bir ko'ngilingizga yaqin do'stlar kelgan paytda bilasizmi qanaqa his qilasiz? Mashhur blogerlar kommentariy odamiga nima deb o'ylaysiz? Yozishmasa kim kerak? Shunaqa bekor qildi endi. Men tushib Tushib qoldi endi biznes qiladi endi. zo'rona qarab. Ash ko'taradi o'zi. Qani ko'ramizda yozishani. Ash ko'taradi. O'zi meni 236 подписчигim bor, nima bo'lmaysan? Bizga maqsad подписчик emas. Qo'shib qara qoldik.